Казахстана. Земляки с ним. Всем хорошего настроения, пацаны, от души будем спеть. Mademoiselle, bonjour da Francel, ko'rgan zahoti bambalay. Kulishlaring, qarashlaring, o'ynar tangoyu sambalay. Aytgan so'zlari-chi uni, voy bellissimo. Yuragim aytar vero italiano. Atti rubbalari uni bir alam balo. Kulib unga aytaman: jonim, hello. Bambalay, bambalay, mana zanchida yangilay. Aylanay, aylanay, mi amore laringdan amay. Mani jonim, mademoiselle, bonjour laringdan amay. Sani jutdim deya erkalaydi yana kimmanday. Lekin hayron qolarli tarafi, o'zi musiqadan dars berar ekanu, lekin qo'shiqlarida so'kinishlar bor. A, so'kinish ham bormi unda? Ha, qarang, tabiatan sizga mosroq ekanda ya. Yana shunga qaytyapsiz. Buyurtma bilan savol beryapsiz-da. Mana qanaqa, mana qanaqa fikr qilish kerak? Mana siz hozir mana o'zingizni fikringizni Meni aytyapman sizga. Mana qo'lim. Ha. So'kinganimni bittasini topib bersangiz, kesib tashlayman. Faqat ana simchalog'ingizni qo'yishingiz kerak. Ha, to'xtang, unda man asoslab beraman. To'g'ri, buyurtma asosida sizni chaqirdim. Ko'rsataman ham kim buyurtma berganini. Mana shu ikkalasi.